Hamma ya salom do'stlar, sizlar bilan Cheatbox va Cheatbox kanaliga xush kelibsizlar. To'g'ri, kanalda ko'p vaqt bo'lmadi. Buni o'ziga yarasha problemalari, javoblari, har narsasi bor. Va bu o'yinni hamma bilsa kerak. CS:GO tushuntirishni hojat ham yo'q. Xullas kalom. Bu yerga video chiqarishimdan sabab mana bu keslarni ochmoqchiman va albatta mana bu kanalimda ham videolar ko'p bo'lib turadi. Shuning uchun podpiska qilmanglar, to'liq podpisatsiya tugmachasini bosinglar va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysalar har videom chiqqan paytda sizlarga video chiqdi degan xabar boradi. Va mazza qilib ko'ringlar deyma. Xullas, hozir tekshirsak, bu yerda juda ham ko'p keyslar bor va albatta qimmatlar ham bor. Juda ham qimmat turadi. Arzonlar ham bor. Juda ham kam topiladi. Va albatta juda qimmat va kam topiladiganlar. Xullas, bu videodan maqsad aytib o'tdim-ku. Короче, фальшион кейс. Бу ерда бизге скоростной зверь ёки мана бу пичок. Или аквамированный месть. Қолганлари ҳам зўр. А, мана бу ерда юз закручение бор экан. Улас калом. Очишни бошлаймиз. Айтганча, акалар, аҳволлар қалай? Nimalar bo'lyapti? Ishlar joydami? Glock, gorelka, bunzena. Aytgancha akala. Manda ikkinchi kanal paydo bo'ldi. Mana bu kanalda 100 ta obunachi qanimizda, men u kanalni otini va silkasini o'sha paytda video chiqqanda sizlarga qoldiraman. Aytgancha kichkin yana jo'ltiy jaket tushdi yo mayli ikkita tushib qoldida o'sha paytgacha videolar chiqaramiz. Eslatma, ikkinchi kanalim rus tilida. Ha, havoy angliz tilida bo'larmidi? Xullas kalom, videoga qaytsak, zaklyatiy vrak. Нормально. Hozircha yaxshi ketyapti. Boshqalarni nima ochib ko'ramiz. Ayniqsa Spectre case o'ta qimmat turdi. Bunga sabab mana bu skin kalashga juda ham qimmat turadi. Shuning uchun va albatta yuz nenuar i MK pustoshitel bor. Kutib qolamiz kuchliroqini. Bugun 5-7 kapila. Bugun barchasini ochmaymiz chunki video roligimiz uzoq bo'lib ketadi. Shuning uchun yarimini bu videoda, yarimini keyingi videoga qoldiraman. Agar xohlasanglar keyslar ochamiz. Agar men bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, kod druga, короче, приглашение qilgani kod pastda turibdi. Ooh!
xullas kalom. Apustashitel. Bu ham normalni skin. Normalni turadi bu ham. Vashi chiroyli. Zavoddan chiqqan prema. Xullas. Spektrdan 5 ta ochdik. Endi falshion yutamiz. A yo'q. O, CJ-shka. Men buni foydalanmayman shuning uchun. A, falshionni uzo ochdik. Endi gorizont ochamiz. Bu yerda neonovi gonshik, kod krasniy. Eng qimmatlari. I AVP lapki. Ochamiz. Va o, ya'ni inkotsharni kunibman, o'tib ketdi. Yana ketdik. Xo'sh. Nachoy kasmar. Ого. Нормально. Читайся булай. Опа, MP9. Akala uzun. Rusyaga o'rganib qopman. Aha. Aha. O, Star Trek bu akala. Nechta kill qilsanglar, mana bu yerda ko'rsatadi. Вот. Этот предмет отслеживает количество подтвержденных убийств. Понятно? Чунарли? Ва. Мана буну очамыз. Хош, хани. АВП өтіп кетті. Нова солдатик. Бұлы рад. Йома мас. Запертная зона. О, да. Ой-ой-ой. Ой. О, МАК-10. Айтенча, запертная зона, да? Калаш... Азимов бор. И ты... Кожатим? Манеки, калаш Азимов. Чырайлы. Бу ерде неонуар хам бар. Пычак бар. Пычак или перчаткалар бар. Ва мана бундай дигл бар, механопушка. Бу хам Азимовга окшоп кетади, факат мана бундай нималари йўқ-да. Оранжевый полоскалари йўқ. Хуллас келам, запертная зона. Айда. То hozirgina gapirgan edi. Yoprisdi. Akala. Shu videoda 50 ta like bo'lsa rozigrish qilamiz. Azimov. AK-47. Azimov. Kalashnik. Bizga уже Azimov tushdi. Agar yana bir marta tushsa, bu degani Star Trek. Opa. Oksidное пламя. Угу. Так. Окалас два сақлапсыламсылар. Уже механопушка түшті. Ага, қозы пычақ түшіп қалса, болды, видео тоқтайды. Хош. Енді бұяқты ашамыз. Бұл жерде классический нож бар, АВП, тақшат чырайлы карелі. Алышымыз керек мұны. Ва албатта ФАМАЗ. Ешқашан ішлетмейдіген. Qani aylantirib qo'yamiz, aylantirib
Nima tush? O. To'g'ri. MP5. Agent. Ну, болорат. Открыть контейнер. Дальше доме там из. Так на. О, статрек. Китап, штрек. Какие-то демонты. О, на столе. Мана бы Counter-Strike на эски версия на уйна гэнла. Вот что надо. Я на это кейс очамас. Ойлантрып, ойлантрып, поямас. Хани, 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 хани. О, а, нет. Опа, я на бы тестат трек. Bugun tun yaxshi bo'lyapti. Nima deydinglar? O 57 priyatel. A qaraylar akalar. Вот. Xullas, bizda gamma case'lar qolyapti, 5 ta gamma case. Chunki case'lar ko'p. Lekin keyingi videoga, keyingi kontentga qolish kerak. Глок, пустынный повстанец, чё? Короче, тайны, что без я? Сырли. Хош, хош. Алпофобы. Вот какие-то. Воин дорог. Болура. О, закалился лего курс, это маленький. О, наклика была на ге. Карела. Бу. Медицина была как будто электронный. Батарейка. Больше халар. Ва, бьёрда. Механок пушка МК гебар. А я разу тушу хоса. Хайром оми мэн, чунки. Калашник Азимов танки. Маня паркю, хам он очень тяжелый. Очтики. Айлен. Опа, на ауг аристократ. О, нормально. Карела бьёрда, мана бундай нақшла бар. Вообще чиройли. Ва ахырге кейс ачамыз. Ana. Oylandir. Yo, kala. Bugun juda ham omadli kun bo'libapti. Kelinglar yana keys ochamiz. Nima dedinglar? Men 20 ta spektr olgan edim. Kelinglar 10 tasini ochamiz. Yana Я на бейш тас ночам с бул. О, бизун. Пархио. Утор. Оча. Взяла за кровавый спорт. Что болда? Видео ему с тамом болда. Тугид. Зыб. Нормально. Дальше оча. Джиндай суть валамас. Откит. Боля гина, откит. Бол очтик. 5-7. Опа. Оч. Кит. Хош. Аксидный. О, фальшунда нам бороге. Бишь-то чанс фальшунда. Ага.
MP90. Bunu ham açalımız. M4A4. Злобный дайми, он нормально. Чроли, акела, чроли. Кызыл, кора. Ранг зор тарлаген леки. Ага. Опа. Пистолет. Pistoletligini bilib turibmiz. Qarayla mana unga. Qo'lini mana bunday qo'yibdi. Tipa pistolet. Azimov mexanopushka, mexanopushka na M-ka. Bugun o'yusdi, xohlagan edim USP. Ket. USP. O'tib ketdi. SG 553. Orqaga. Bo'ldim. Buncha tez tugadi. Bular yo, mana buni olamiz bu yoqqa. Bu yoqqa. Mexanopushka bu yoqqa, buyam bu yoqqa va mana bu yoqqa. Opustoshitel nashnoy kashma. Mana bular kuchliroqda akalar. Chiroyliroq. Aytgancha men hali ver ko'rmadim ularni. Zavoddan akalar, gigantik zavoddan. 5-7. Qaysi birini qo'yamiz? Manya qosa mana bu tarlarim. O'zi bir dona. Lespisnaza, Glock. Terrorista. Maka 10. Ek. Bo'ldi akala. Ketdik, sinab ko'ramiz. O, boshladik. Xo'sh. Nogamiz va buni. Opa. Aytgancha biz mana ularga tashlab qo'ydik. Sizlarga Azimovni ko'rsatmoqchi edim. Bo'lmadi. Qarab turinglar. Hozir bopladik. Bopladik. Oho. Biram omadli kunigan bugun. Mana bu snayperni qo'ysam juda ham yaxshi bo'ladi. Oho. Yutdik. Birinchi raundda ila. Aytgancha kerakmasini sotib yubordi. Targ'ov flashat. Bunday olib qaraganda joyida. Opa. Нига. Ой-ой. Акала, бу ерда праймсиз ойна бўлмайди. Читерлар. Бу ерда ҳаммаси бор.
Akala biz hali to'liq keyslarda ochganimizda. O. Bo'pladik. Voy. Nega bu yerda turibsan, a? Aytgancha, Nikon Wizard. Boshida aytgan gapimni o'ylab qarasak, birozgina to'g'ri keladi. Nega? Nega tegmaydi? Voy. Aha. Qura. Oh. Biz o'ldirishdi. Короче. Keyingi videomda ko'rishguncha xayr, sog'-salomat bo'linglar. Qaytguncha endi videolar ko'p-ko'pdan chiqib turadi. Chunki problemalar to'g'rilandi. Qaysi o'yinlar chiqarishdi, kommentariyada sizlarga qoldiraman. Agar hech kim yozmasa, o'zim xohlaganim. Menimcha to'g'ri qilaman. Hoppa. Hammaga xayr, salomat bo'linglar.